Bekor chaqiribsiz-da, aka. Endi shu pul zarur uchun chaqirdim-da sizni, bo'lmasam aniq emasdan vodiyga ketishim kerak. Bug'doy sug'argan keluvdimcha pulga qiynalib qoldim. Hop, aka, tushundim. Просто bunaqa holat вообще ko'p bo'lyapti-da, aka. Endi Man aka, shu sizni Instagramda ko'rib turib, shunga chaqiruvdim xolos. Agar ko'nglingiz ko'tarsa, pul zarur, qishloqqa ketaman qolib. Nechi pul? Nechi pul? Narxlatdingizmi, narxlatmadingizmi? Narxlatdim, 500 ming so'm, 600 ming beraman degandim, bo'lib bo'lishga aka bermadim, naqd kerak. Kim? Kim narxladi? Kim beraman dedi? Qo'ni qo'shni shu yerda mahalladagilar. Ha, bozorga olib tushmadingiz. Yo'q, shu yerda bolalarni o'qiluvdi. Manga agar naqd bo'lsa 500 ming so'm bersangiz, sizga beraman. Man sizni hurmat qilib ko'rib yurganim anim uchun ana shu bug'doylarni sug'arib bo'ldim, endi uyga ketishim kerak, pul zarur manga. Qish keldi, to'g'rimi? Ha, qish keldi, endi uyga ketaman. Aka, boshim qotdi, to'g'risi. Hozir maslahatlashay desam, maslahatlashishga ham odam yo'q bunaqa telefonga. To'g'risi. Hop, xudo xohlasa, biza o'zi iPhone telefon olamiz, aka, pul kerak deyapsiz. Nech pul bo'ladigani? Agar taqalganda 500 ming so'm bering, man yo'l kira qilib ketaman. Dang aka, man vodiyga, Namanganga ketishim kerak, bug'doy sug'argani keluvdim. Mana shu yerda fermerda ish yurituvchi bo'lib ishlayman. Pul zarurligi uchun sotyapman. Bozorga olib bormadingiz. Yo'q, man yolg'on gapirib o'qimayman. Lafzingizga, aka. Rozimisiz? Man roziman, siz Bo'ldi. rozi bo'lsangiz bo'ldi. Man, aka, maydalashib, xudo xohlasa, anaqa qilib o'tirmaymiz. Aybi yo'q hech qanaqa, aybi yo'q. Bo'l, o'z kichkina bu telefoningiz bormi gaplashib turishga? Ha, bor, uyda bitta oddiy telefon bor. Qanaqa, mana shunaqa Samsungmi? Yo'q, oddiy простой telefonlar bor. Простой telefon bor, a? Hmm. Uy, mashinada qolib ketdim deyman. Ha, 500 ming ko'rib oling, aka. Bo'ldi. Anaqa qilsiz. Aka. Barakasini bersin, aka. Qo'llaringiz ham qado bo'lib ketdi-yu, aka. Dehqonni ishi shunaqa aka. Gap yo'q lekin. Xo'p, rozi bo'ling, aka. Siz rozimisiz? Man roziman. Yaxshilik ishlating, aka. Bo'pti, Xudo siz xohlasa, nimadir telefonlar kerak bo'lsa, men o'zimga shunaqa aloqaga chiqsangiz, men sizga arzonroq, xudo xohlasa, qilib beraman. Bo'ldi, aka, gap yo'q. Samsung, iPhone qilib beraman sizga. Bo'ldi, aka, Mana gap besh, yo'q. aka. Sog' Xursand bo'lsangiz bo'ldi. bo'ling. Man xursandman. Siz xursand bo'lsangiz bo'ldi. Bo'ldi, aka, men roziman.